Alo. Ha, G'ayrat aka, 24-xona. Ha, 1 kilo osh aytib qo'ydim, kela olasiz. Doniyor aka, osh sovib qolyapti, kelmaysizmi? Tez-tez. Ha, 24-xona kela olasiz. Shoh aka, mana dasturxon to'ldirib qo'yganman aka. Akamasiz, panarvani aytib qo'yaring. Kela oling, 24-xona kutyapman. Aha. Xo'rshida. Biz keldik, aslan. Vay, shpagatlar, yolamalar. Ha, Doniyor, seni kiyiming yuvlig'i diyor, shiming yuvib qo'ydingmi? Bozorda shim yo'q-da, bitta seni shiming bor. Ha, sen Shohrux, chachingni mayog'ini olib qo'yibdi, mayog'ini oldira olmay qoldi, sartarosh, jichcha, endi chiqa olmay qolaman ko'chaga diyor. Ha, seni xotin ikki qat diyor, tug'yatuv diyor. Raddom dedingmi? Nima bo'lyapti senlarga? Yaxshi ham Xurshida sen borsan, sinimdor. Mana shunaqa qilib chaqirib bermasang, qo'shgumman, qo'shilmay qo'ydi. Bor, sen surishma, maki. Bugün shu tutolaysizlar, Xurshida bilan biz maza qilib yeb, bir so'm emas chiqib ketamiz. Mashina qilib chaqirmasak senlarni umuman to'plamayapti, kirsonlar. Qiyomatli do'st, qiyomatli do'st. İlohomi, 2 yosh baxtli bo'lsa, 29 yil oxirgi sinfdoshimiz uzilyapsiz. Alloh akbar. Bolalar uylanayotgan rost bo'lsin. To'y shunaqa zo'r qilaylik, 9 9 9 va 9 ga biz hammasi bir bo'lib sinfdosh bo'lganmizmi? Ko'rganlar, u yomon qovurdi, chuvalchan qovurdi, u pasholaridan qo'ydi. To'y zo'r olsin deb. Tushundingmi? Menga qaragin. Abdulaziz, senga iltimos oshna. Xudo taraf kelib, nimaga hujum qiladi birinchi? Pista bilan bodomni. Qashingga qarab turasan. Pista bodomni o'rib yubormanglar, iltimos mo'ta bermanglar. Sizlardan keyin bitta dasturxon bezashimiz kerak, 2 yosh baxtli bo'lsin. Desan tushundingmi? Menga qara, Rapujon. Men. Sen jim turib tur, Rapujon. Iltimos senan, jon oshna. Qistara hujum qilarma. Kelin tarafni mo'tavarmagan. Pul qisirib otarchilardan olmagan. Tushundingmi? Tushundim, sen. Sen jim tur. Tushundim. Iltimos sendan ichib olib, ich qilmasang ham mayli, ichma oshna. O'tgan ichib olib, menga butilkani qo'yib, sibas deb turib, otarchilar topa olmay qo'yamiz. Ichib o'tiribsizlar otarchilar, to'satib turib. Jon oshna, iltimos. Sen mana. Men. Sen jim turib tur. Ey, sen ham hech narsa qilma. Kassani pulini berib qo'yma, to'yda o'rtani pulini berib qo'y, tushundingmi? Bo'ldi, men nima qilay? Sen-chi, jim tur, kiyo bola. To'ydan keyin bizga qo'shilib tursang bo'ldi, tushundingmi? Ilohomi, to'ydan keyin sen bizga qo'shilmasang, sevgan qizing molgaylarni o'zing pochaq istab yur. Hozirgi seriallar bir tin ham emas. Paytiga jumon bo'ydi, o'sha zo'r edi. Jumon? Jumon bilasan? Nechinchi yilsan? 2003. 2003. Gvadalupe bilasan? Bilmaysan. Qaysi qo'shiq? Fazo guruhi. Takki takki tum tum bilmaysan. 2003. Anvar Sanif bilasanmi? Jonim seni juda sog'indim. Qizlaringni. Bilmaysan. Oldin ikki port bilan telefonni shunday qo'ysang o'taydi bir-biriga, bilasanmi? Pakafon bilasan? Narran shampunni bilasan? Odam amfibiyani ko'rganmisan? Ramayana bilasan? Yo'q. Mazza qilib yoshlikdan gaplashaman desam, san ham tushunmaysan u davrlarni. O'zimdan 1-2 yosh kishini qota olmayman yo. Assalomu alaykum, mening gumbugim. Bugun sizga tangim qo'llarim bilan o'rdak sho'rva pishirib qo'ydim. Yo, men xosiyarman do'man senga. Adrian bo'ladi-ku, listyomalar ber. Casablanca bo'ladi-ku. Boshqa xato olaman, ey. Bo'ldi, hammasini ko'rib qo'yaman. Qanday chodir, xamir qilibsanmi? Devorni albastr qilibman. Tezroq kirin ichkariga, hozir rastorim qotib qoladi. Ana eshiklaringiz bo'shab qolibdi, shoda. Qochib turchi. Ana bo'ldi. Ana bir rakvina teshirganmi, soket optikmi? Qochchi. Bir mexta chiqib qolganmi, tortish kerak Dilshoda. Qoch. Ana bo'ldi. Dilshoda rezetka ishlamayapti. Qochmam yo'q, shuni ham bilmaysan. Ana. Derazaning chang klopda eskirganmi bo'lganmi? Ey, bor-ya, qalroq germetika qilib qo'yaman. Nima uchun sen kelib hamma yerda xato topasan, alabay? Ey, sen bu narsa qaydan bilasan? Endi er Rossiyaga ketgandan keyin hamma narsaga ko'nikayotganday ayol kishi. Hop-hop. Kim u? Xolam darvozani svarka qilib berdilar, o'shaning uchun elektron sotib olishim kerak. Ey, mashina go'rishdan avtoyin qilib ber. Ey, shoshma, karbitim yo'q hozir. Puti.